Endi hodisalar yig'indisi ehtimolligi bilan tanishamiz. Hodisalar yig'indisini biz bilamiz. Masalan, A va B hodisalarining yig'indisi A plus B bilan ham belgilanadi. Yoki A birlashma B bilan ham belgilanadi. Yoki A yoki B deb ham ishlatiladi. Ma'lumki, ko'rinishda ham ishlatiladi. Yig'indini Hodisalar yig'indisining ehtimolligi uchun mana bunday formula o'rinli. A hodisaning ehtimolligi qo'shuv B hodisaning ehtimolligi minus P A B. A B A va hodisalarning bir vaqtda ro'y berish hodisasi. A va B hodisalarning bir vaqtda ro'y berishi. Bu ro'y berishdan iborat bo'lgan hodisa. Mana bunday formula o'rinli bo'ladi. Biz avval mana bunday formulani ko'rganmiz. P A qo'shuv B. Agar A va B hodisalar birgalikda bo'lmasa, ya'ni bu degani bir vaqtda bajarilmasa, agar A bajarilsa B bajarilmaydi, B bajarilsa A bajarilmaydi. Ya'ni birgalikda bo'lmasa, u holda yig'indining ehtimolligi P A qo'shuv P B formula bilan topiladi. Chunki agar A va B hodisalar birgalikda bo'lmasa, u holda A B hodisa, ya'ni ular bir vaqtda bajarilmaydi. Shu sababli A B mumkin bo'lmagan hodisa bo'ladi. Mumkin bo'lmagan hodisaning ehtimolligi 0 ga teng bo'ladi. Shu sababli mana bu xat qatnashmaydi-da, mana bu yig'inda hosil bo'ladi. Demak, mana bu formula umumiy formula ekan. Birgalikda A va B hodisalar birgalikda bo'lsa ham, bo'lmasa ham, demak umumiy formulani ifodalar ekan. Hop, endi mana shu formulaga doir mana bu masalani ko'rib chiqamiz. Mana guruhda guruhda hammasi bo'lib 30 kishi bor. Mana bu yerda raqamlarni qo'shib ko'rishimiz mumkin. Guruhda 30 kishi bor. Mana guruh deb qo'yaylik. 30 ta o'quvchi bor guruhda. Ularning 17 tasi matematikaga qiziqadi va 13 qo'shuv 4 17 tasi matematikaga qiziqadi. 12 tasi fizikaga qiziqadi. 8 qo'shuv 4 mana fizika F to'plam elementlari 12 ta. Matematikaga va fizikaga, ya'ni bir vaqtda ham matematikaga ham fizikaga qiziquvchi o'quvchilar soni 4 ta. Mana 4 ta ular keltirilgan. Demak, matematika va fizika ikkita to'plamning umumiy qismidan iborat. Demak, ham matematikaga ham fizikaga qiziqadi. Tasodifan tanlangan bitta o'quvchining matematikaga yoki fizikaga qiziqish ehtimolligini toping. Demak, mana shu to'plamdan mana bu M va F to'plamlarining birlashmasidan, ya'ni tasodifan bitta o'quvchi tanlandi. A yo'q, mana bu to'rt burchakdan tasodifan bitta o'quvchi tanlandi. Mana bu to'rt burchakdan, ya'ni guruhdan bitta o'quvchi tanlandi. Uning matematikaga yoki fizikaga qiziqish ehtimolligini toping. Ya'ni mana bu to'plamdan, boshqacha qilib aytganda, mana bu to'plamdan bo'lish ehtimolligini toping. Buning uchun mana bu formuladan foydalanamiz. Aniqroq qilib aytganda, biz mana shu formulani o'rinli ekanligini shu misolda tekshirib ko'ramiz. Mana o'ng tomonini hisoblaylik. Hop, A va B'larni F ga almashtiraylik. F ga almashtirib, bu formulani quyidagicha yozamiz. Biz qarayotgan holda mana A B'ni o'rnida matematiklar va fiziklar. Matematiklar yoki fiziklar qo'shuv F. Qo'shuv fizik minus ehtimolligi matematik va fizik. Ham matematik, ham matematikaga qiziqadi, ham fizikaga qiziqadi. Birinchi matematikaga qiziqish ehtimolligini topaylik. Matematika to'plamida nechta element bor? Nechta o'quvchi bor bu yerda? 13 qo'shuv 4, 17 ta. Mana bu yerda ham yozilgan. Demak, 17 taqsim guruhda hammasi bo'lib 30 ta o'quvchi bor. 17 bo'lib 30. Demak, bu birinchi ehtimolligini topdik. Endi ikkinchi ehtimolligini topamiz. Fizikaga qiziqish ehtimolligini topamiz. Tasodifan tanlangan o'quvchining. Bu to'plamda nechta element bor? 4 qo'shuv 8, 12 ta. Mana berilgan 12 ta. Demak, ikkinchi ehtimollik 12 taqsim 30 ga teng ekan.
Ham matematikaga ham fizikaga qiziqish ehtimolligi. Bu yerda 4 ta element var, 4 ta o'quvchi var. 4 taqsim 30. Demak, bu ifoda mana bunday topilar ekan. Qo'shuv mana bu yerda minus. Hisoblaymiz 17 ga 12 29, 4 ni aytsak 25. 25 taqsim 30. 5 ga qisqartirsak 5 taqsim 6 qoladi. Shunday qilib, mana bu ehtimollik 5 taqsim 6 ga teng ekan. Ya'ni guruhdan tasodifan tanlangan bitta o'quvchining matematikaga yoki fizikaga qiziqish ehtimolligi 5 taqsim 6 ga teng ekan. Hop, endi mana chap tomonni alohida hisoblab ko'raylik. Teng. Buni quyidagicha topishimiz mumkin. Matematikaga yoki fizikaga. Buni yuqorida ham aytib o'tdik. M plus F ni biz M birlashma F deb ham yozishimiz mumkin. Bu birlashmada qancha element bor? Mana birlashma 13 qo'shuv 7 qo'shuv 8. 17 qo'shuv 8 25 ta. Demak, 25 taqsim hammasi bo'lib 30 ta o'quvchi bor. 30 ga bo'lamiz. Mana bu yerda ham 25 taqsim 30 hosil qildik. Demak, ikkala tomonni teng ekanligini ko'rsatdik bu misolda. Endi agar A va B hodisalar uchun agar A va B hodisalar bir-biriga bog'liq bo'lmasa, ya'ni bog'liq bo'lmagan hodisalar bo'lsa, bog'liq emas. U holda A B hodisasining ehtimolligi P A ko'paytirib P B formulasidan topilardi. Bizga ma'lum bu formula. Shu sababli agar A va B hodisalar bog'liq bo'lmasa, u holda yuqorida keltirilgan formula quyidagi ko'rinishga keladi. P A qo'shuv B teng P A qo'shuv P B minus P A ko'paytiruv P B. Mana bu formuladan topish mumkin. Shunday qilib, agar A va B hodisalar bog'liq bo'lmagan hodisalar bo'lsa, u holda mana bu formula o'rinli bo'lganligi sababli A yoki B hodisasining ro'y berish ehtimolligini biz mana bu formuladan topishimiz mumkin.